Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Bugun Qatar maydonlarida bo'lib o'tayotgan Osiyo Kubogining chorak finalida O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi Saudiya Arabistoniga qarshi maydonga tushadi. Bellashuv Toshkent vaqti bilan soat 19:00 da start oladi. Uchrashuv oldidan terma jamoamiz bosh murabbiyi Temur Kapadze matbuot anjumanida ishtirok etdi va bugungi o'yin borasida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Ushbu bosqichga yetib kelganimizdan xursandmiz. Bugun bizni muhim o'yin kutib turibdi va biz o'yinga tayyormiz. Albatta, raqibimiz o'ziga yarasha kuchli jamoa. Bu jamoa bilan ko'p o'ynaganmiz. Jamoa va uning murabbiyi imkoniyatlari haqida yaxshi bilamiz. Biroq biz ham o'z strategiyamiz va rejamiz bo'yicha harakat qilamiz. 2 yil ichida har ikki jamoa ham o'zgardi deb o'ylayman. O'z o'rnida biz ham o'sishga erishdik, tajriba to'pladik. Bugun o'z rejalarimiz asosida harakatlanib, g'alaba qozonmoqchimiz. Legionerlarimiz tarkibga yetib kelganidan xursandmiz. Ular bizga qo'shimcha kuch berishdi, allaqachon moslashib ulgurishdi. Ular hatto o'tgan uchrashuvda ham maydonga tushdi. Bugun esa ko'ramiz, kim tayyor bo'lsa, o'sha maydonga tushadi, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Timur Kapadze. Shuningdek, Saudiya Arabistoni Olimpiya terma jamoasi bosh murabbiyi Saad Al-Shehri ham matbuot anjumanida ishtirok etdi va bugungi o'yin oldidan o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Bugun finaldan oldingi final bizni kutib turibdi. Raqibimiz ham bizga yaxshi tanish bo'lgan O'zbekiston. Bugungi uchrashuv qiziqarli o'tishiga shubham yo'q. Guruh bosqichida barcha jamoalar 3-tadan o'yin o'tkazishdi va ularni o'rganishga imkoniyatimiz bo'ldi. O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi so'nggi yillarda juda ko'p o'yinlar o'tkazdi va tajriba to'pladi. Biz o'ynagan har bir uchrashuvdan dars olamiz. O'ylaymanki, bugungi uchrashuv Xitoyda bo'lib o'tgan uchrashuvdan yaxshiroq bo'ladi. Menimcha, avvalgi tarkibimizdan ko'ra hozirgi avlodimiz kuchliroq. To'g'ri, biz 2022 yilda chempion bo'lganmiz. Ammo musobaqada Olimpiya o'yinlariga yo'llanma berilmagan. Ayni damdagi tarkib bilan musobaqada g'olib bo'lishni va Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritishni maqsad qilganmiz, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Saad Al-Shehri. Bundan tashqari, terma jamoamiz sardori Jasur Jaloliddinov ham o'yindan oldin o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Bugun oldimizda muhim uchrashuv bor. Biz o'yinga tayyormiz. Bu musobaqaga uzoq vaqt tayyorgarlik ko'rdik. Yildan yilga o'z o'yinimizni shakllantirib, o'sishga erishdik. Hozirda hech qanday bosimni his qilmayapmiz. Bor e'tiborimiz bugungi o'yinga qaratilgan. Biz xalqimizning qo'llab-quvvatlashini his qilib turibmiz. Ular g'alabamiz uchun duoda bo'lishmoqda. Bugungi o'yinda raqib jamoa muxlislari ko'p bo'lishi bizga bosim bermaydi. Bor e'tiborimizni g'alaba qozonishga qaratamiz, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Jasur Jaloliddinov. Shuningdek, terma jamoamiz a'zosi Hojimat Erkinov ham o'yindan oldin o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Avvalambor assalomu alaykum. Hojimat, ertaga Olimpiya terma jamoamizga omad tilaymiz. Muhim sinov oldida turibmiz. Savol shu, ertangi raqib haqida, ertagi uchrashuv haqida, Saudiya terma jamoasi chorak final bahsi haqida sal ko'proq gapirib o'tsangiz. Assalomu alaykum barchaga. Ertangi raqib kuchli raqib. Saudiyani har bir yosh toifasiga Saud terma jamoa kuchli hisoblanadi. Shunga munosib tayyorlanamiz. Maqsadimiz sari jiddiy sinov turibdi. Inshaalloh yorug' yuz bilan o'tishga harakat qilamiz. Shu Osiyo Kubogida o'zingiz ham yanvar oyida ishtirok etdingiz va o'shanda penaltilar seriyasi bizning taqdirimizdan hal qilgandi. Shu ertangi uchrashuvga penalti seriyasi tayyorlanyapsizlarmi yoki bungacha bormasdan aytib qo'yish ssenariysi bormi? Endi maqsadimiz albatta undan oldin penalti seriyasidan oldin yutib qo'yish, yutish. Endi u yog'ini Alloh yozgani, xudo xolisi ko'ramiz ertaga, lekin bor kuchimiz beramiz penaltidan oldin yutishga. Alaba qozonishga.